Kundan kunga hayotimizga, umrimizga yaxshi yangiliklar kirib kelyapti. Mana IT sohasida, texnika sohasida xursand bo'ladigan jihatlarimiz ko'p. Mana shulardan bittasi bu sabzini to'g'raydigan apparat. Men ko'rdim, reklama qilishdi. Shu sabzini qo'yasiz, bu yoqdan bunday qilib itarsangiz, sabzini to'g'ralganday qilib kesib beradi. Yaxshi bu narsa. Lekin shunday narsalar borki, uni yangilik deb aytishyapti, lekin uni yangilik bo'lishiga ishonmayman. Ularni hayotimizga kirib kelishiga ishonish qiyin. Tasavvur qila olmayman. Bu bunaqa mahsulotlardan shou-shopchilar sotadi deyman-da. Bu shou-shopchilar degani shoppingni ham shou qilib sotadiganlarda, udabronlar. Yo'q narsani ham bordek qilib sotadiganlar shular bo'ladi. Mayli, hammamizni omadimizni bersin. Yaqinda bir telefon qilib shu O'zbek tosh aka, olmani archiydigan, olmani po'stlog'idan ayirib beradigan bir apparatimiz bor, shuni sotib oling degan ma'noda reklama qilib telefon qilishdi. Ko'rdim, olmani endi men kasbim taqozasidan resur bo'lganim uchun shu ko'rdim apparat qanaqa ekan, qanday ishlaydi deb bir qiziqsam. U apparat shunday ekanki, olmani qistirib qo'yasiz, shunday qilib aylantirsangiz, to'kkulasangiz, aylan pichog'i bilan o'zi po'stlog'ini archib berar ekan. Hozir olma qimmat davrda bunaqa apparatni reklama qilish kerak emas deb o'ylaymanda. Olma juda arzon bo'lsa, uyimizda qop-qop olma tursa, mana shuni reklama qilgan yaxshida. O'shanda uyimizda bir qop, ikki qop olma tursa, o'shanda bu olmani sotib olishimiz mumkin. O'shanda po'stlog'idan ayirib yeyish mumkin. Hozir boring mana supermarketga, 4 ta olma olsangiz, 10 ming so'm to'lab chiqib ketyapti. Menga shaxsan olma qimmat, men uchun shaxsan olma qimmat. Shuning uchun olmani ota-bobolarimiz po'stlog'i bilan yegan, olmani hamma vitamini po'stlog'ida bo'ladi, temir moddasi bo'ladi olmada deb mana shunday gapirishgan. Biz shu ota-bobolarimiz aytganiga rioya qilib, olmani po'chog'i bilan yeymiz. Bu narsalar balki bizdan keyingi avlodlar shunaqa o'rganar, o'sha olmani po'stlog'idan ayirib yeydigan bir nozik avlodlar yetishib chiqar. Balki chet elda shunaqa qilishadi, lekin men shaxsan olmani o'sha po'stlog'i bilan yeydigan bir insonman. Keyin yana bitta g'alati reklama qildim, mana hozir tarvuz mavsumidamiz, qovun mavsumidamiz, xudoga shukur. Yana telefon qilishyapti, reklama qilishyaptiki, ham kesadigan, ham sanchqi vazifasini bajaradigan bir asbob. Bu tomoni bilan mundoq kesarkansiz-da, qoshiqni bunday aylantirganda vilka bilan sanchib yerkansiz. Biz tarvuzni go'shtini yeb katta bo'lgan avlodmizda, shaxsan men. Tarvuzni go'shti nima ekanligini bilmaydiganlar bor. Tarvuzni go'shti bo'ladi. Mana shu narsa bor bizda, shu gap. Tarvuzni go'shti nima bo'lganligi, nima ekanligini hozir aytib beraman. Tarvuzni biz bunaqa asbob bilan yeyishga ko'nika olmasak, shaxsan ko'nika olmasam kerak. Tarvuzni biz shunda oilaviy o'tirib shu kosa qilib yeganmiz. Tilik-tilik qilib yeganmiz. Lekin bu asbob apparat bilan yesa bir g'alati bo'lsa kerak tarvuzlar. Tarvuz tami qochib ketsa kerak menimcha. Tarvuzni go'shti degani, hozir aytib beraman. Yoshlikda mana shu Sardoba tomonlarda ertalabdan kechgacha mol boqardik, ayniqsa mana shu yoz faslida, o'sha kanikullarda, ta'til paytlari mol boqardik. Kuni bo'yi dalada umrimiz o'tardi. Shu abitgacha mol boqqanimizdan keyin, mollarni boylaganimizdan keyin yo soya salqinga qo'yganimizdan keyin o'zimiz ariqda cho'milib, o'rtoqlar mol boqarlar jamoasi polizga boradi. Polizga borsak, bir tomoni tarvuz paykali, bir tomoni qovun paykali, ko'zingiz quvnaydi ko'rsangiz. Keyin kirib o'zimiz o'sha dehqonga, fermerga ishini qilib berganmiz yo bir qorovullar xizmatini qilib berganimiz uchun bizga ruxsat bor paykaldan tarvuz olib chiqib yeyishga. Paykalni oralab, saralab, chertib, eng yaxshi tarvuz yo qovunni olib chiqib tushlik qilardi. Olib chiqib tarvuzni kelishardik, ikkita uchta o'rtoq go'shti meniki, go'shtim, tarvuz go'shti meniki deb kelishardi. Tarvuzni shunda o'rtasidan bitta ursangiz yerga tarvuz ikkiga bo'linadi, bir tomoniga go'sht chiqib qoladi. Tarvuz o'sha
butun o'sha o'rtasidagi qizili chiqqanlar shunga qo'lingiz bilan olasiz. Qo'lingizda tarvuzni shu go'shti degan mana shu deyarli ichidagi hamma narsasi mana shu qo'lingizda turadi-da, uni keyin mazza qilib yeysiz uni. Ayrim paytlar u yeyolmay qoldim, mana shu tarvuz go'shtini yeyolmay qoldim, bo'kib qoldim ham deysiz kerak bo'lsa-da. Mana shunday holatlar bo'ladi. Endi shu mana tarvuz go'shtini yeydigan, tarvuz go'shtini yeb katta bo'lgan avlodga mana bu apparatlarda reklama qilish qandaydir g'alatida endi. Shu reklamachilarga ham bir aytib qo'yadigan gaplarimiz bor-da. Nimani qayerda reklama qilish kerakligini bilish kerak-da. Ota-bobolarimiz mana shu tarvuzni mana shunday qilib tabiiy qilib yegan eng tarvuzda shirin ta'mi qayerda bo'ladi? Tarvuzda eng shirini bu polisni boshida tarvuz yeganda bo'ladi. Mana shuni unutmasligimiz kerak. Reklamachilarga ham omad. Hadeb boshimizni qotiravermanglar. Iltimos, kerakli mahsulotlarni, kerakli apparatlarni reklama qilsalaring bosh ustiga. Hammaga omad. Rahmat.